Muhtaram Prezidentimiz boshchiligida olib borilayotgan tibbiyotdagi islohotlarning natijasi sifatida bugungi kun Respublika shoshilinch yordam ilmiy markazi Buxoro filialida mana shu turdagi zamonaviy operatsiyalarni amalga oshirish uchun barcha imkoniyatlarga egamiz.